Assalomu alaykum kanalim obunachilari va mehmonlari. Qiymali mini pizza retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Idishimizga bir dona tuxum chaqib solib olamiz. Yarim choy qoshiqda tuz solamiz. 4 osh qoshiqda semichka yog'ini solib olamiz. 2 choy qoshiqda sila bo'lgan dirosh qo'shib 100 gram iliq suv, 100 gram iliq sutni ham qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi esa yumshoq qo'lga yopishadigan xamir qorib olamiz. Juda ham xamirimiz yumshoq bo'lishi kerak. Endi esa 380 gram un solib xamir qorib olamiz. Xamirimizni chetga olib qo'yamiz. 35 minut davomida oshib chiqadi. Xamirimiz oshib chiqqunga qadar nachinka tayyorlab olamiz. Bizaga 200 gram farsh kerak bo'ladi, ya'ni qiyma. Ozgina ukrop va bir dona bolgarski. Yarim ta piyoz maydalab to'g'rab olib qo'shamiz. Ketidan 4 osh qoshiqda suv qo'shib yoramiz. Qaynagan suv bo'lishi kerak. Tabga ko'ra murch va tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Nachinkamiz tayyor. Tayyor oshib chiqqan xamirimizni 10 ta mayda zivolachalarga bo'lib olamiz. Bo'lib olgan mayda zivolachalarimizni non ko'rinishida yoyib chiqamiz. Duxovka listimizga pergament qog'ozini to'shab olamiz va yoyib olgan zivola xamirchalarimizni joylashtirib chiqamiz. Tayyorlab olgan nachinkamizni ham joylashtirib chiqamiz. Nachinkani joylashtirib olgandan so'ng, selofan paket yopib, chetga olib qo'yamiz. 8 minut davomida yoki 10 minut davomida dam oldiramiz. Endi esa tuxum sarig'ini surtib chiqamiz ustidan yaxshilab. Elektr pechida tepa-pasti yongan holatida 200 gradusda 35-40 minutda manda pishib chiqdi. Juda ham mazali, mayin, yumshoq, chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.